Mani mensimasdan qo'l berganimni so'rashmagan o'sha xitoylikni zavodini sotib olaman deb hech ham o'ylamagandim. Dunyoni qiziqligini qarang. O'shaning uchun hech qachon kibrlanib ketishimiz kerak emas, o'zimizdan ketib qolishimiz kerak emas, man bo'lib ketishimiz kerak emas. Hech qachon man o'ylamaganman bunaqa katta zavod sotib olaman yoki porolon zavod ishlab chiqaraman deb hech qachon o'ylamaganman. Mana, уже bolalar quyishyapti. Mana, hammasi ishimiz ketyapti. Mana porolon, mana shu yerda quyiladi, quyilib, mana bu yerda mana bunaqa qilib chiqadi. Bu onasini emsi mana shunaqalarga yugurib ketmayapti. Sizlar uchun qilayotgan videolarim foyda olib kelayotgan bo'lsa, bitta layk bosib qo'yinglar va mani Instagramimga obuna bo'lib qo'yinglar. Biznesimdagi zo'r zo'r bilimlar bilan sizlar bilan bo'lishib boraman.